Hop dostlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Sizlarga Hyundai Porter avtomobillari, undan tashqari Kia Bongo avtomobillari. Kamiga gazellarni ham syomka qilib yubordim. Ya'ni gazellarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Ya'ni 1 minutlik qilib video to'lmaganini hisobiga gazellarni ham qo'shib yubordim. Videoda o'rtoqlar 5000 pulingiz bo'lsa ham Hyundai Porter avtomobillari, Kia Bongo avtomobillari sotib olishingiz mumkin. Mashinalar udarlarini syomka qilganman. Albatta videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib qo'yinglar. Tanniqlardan syomka qilganman. Gazellarni ham zo'rlardan, eng arzonlardan, boshqa mashina bozorlariga qaraganda arzonroqdan syomka qilganman. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tursinglar. Videorollarni udarlardan chiqarishni davom etamiz. Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida chiqadi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. 2008-yil Hyundai Porter avtomobil. Bu nima bo'ldi aka? Tosh tegdimi? KAMAZ yonidagi rus shekillar mo'jalda. Bo'ldi, bortlisi metani bor. Balonları yaxşı. Motor Starex mi? Sizde pastiyan Starex bo'ladi-yu. 153 000 yurgan magnetofon, sidrenofada grif, kondisioner, bak uy qiziydi xullas. Poliler, chixol, xullas hamma yog'i bor. 285likdan orqada joyi bor. Risol kichkinasidan qo'shtirib qo'yilgan. 1 tonnalik. Albatta, ma'qul kelsa. Kelishtiramiz. O'tasizmi? Sizga qarab. Men sizga qarab turibman, o'tsa men senga qo'laydi. Mana balon holatlari. Kraska bo'lgan. Kosmetika bo'lganmi bu? Bo'lgan-a? Narx qancha deyapsiz endi buni? 11 ming. Kelishamiz. Variant? Bor, varianti bor. Mashina bo'lsa barcha qilamiz. Signalizatsiyasi ishlaydimi? Ishlaydi. Tent ruxsati bor. Tent ham bor. Qo'shib beramiz tentini. Narx puliga qanchaga beramiz? Necha atrofda chiqsin aka? 11.5 deysiz-a? 10 tepasida. Yarimni berib, yarimni ham variant qo'yaveramiz. 6000, 7000 bersa qolgan variant. Bo'ldi. 6000 bersa qolgan variant 5-6 oyga kelishamiz. 6 oygacha. Telefon nomeringiz? 33lik. 500. 91-91 gacha qo'yasizlar mana. Tentigacha qo'shib berar ekan. Starex motor qo'yib qo'ygan, 2 ta metani bor balonlari. Yaxshi. Bo'ldi. 2008-yil yana bitta Kia Bongo avtomobilini tentli bortlisidan orqada joyi bor, ikkovini borti teng, ya'ni balonlari ko'ryapmiz yaxshi, metan baloni bor, oldi baloni ham yaxshi. 187 ming yurgan mana. Rol regulovkasi o'rtada, bari bor, orqada joyi bor, tepalarda luklari bor. Magnetofonlari ishlaydi, konditsioneri bor ekan. Bu nechtalik? 38talikmi? O'zini motor, premium motor. O, как раз, premium motor. Shunaqasidan so'raganlar bo'lsa, mana tayyor o'zini motoriga metan qo'yilgan. Metanga yaxshi o'rnashadi, uzoqroq ham yuradi. Sidamli baquvvat eng katakon motor. 2 ta zapaska balonigacha bor mana. Balonda muammo bo'lmaydi. Xullas. Bu 80lik remey motor eng katakon motor. Narx qancha aka? 11.5. Bu ham 11.5. Bunda nima bo'lsa shunda ham bor. Gap yo'q. Kraskasi tozami aka? Kosmetika. Strashni bo'lmagan ha buni, udar yo'q, motor yo'q. I yo'q deb qo'yadi. Motor yaxshi. Ha, motor to'p tashagan. Ya o'ziniki ekan, olmagan ekan. Starex qo'ymagan ekan. O'zining motori. Tenti bor aka, ruxsati bor. Bo'ldi, kelishadi, xudo xolasa telefon qilishadi aka. Varianti, barteri bor ekan o'rtoqlar. O'ngroq qilaversa, nativlaringiz nechinchi? Bunga ham shu nomer. 2008 bunisi ham xaladenilisidan so'raganlar bor edi. Kecha kuni yozib turdi mana xaladenilisidan. Balonlari yangi, metani bor mana. Endi rabochiroq.
İşleydi mi ki bu? Hala denlik işleydi mi? İşleydi ha hala denlik. Hala denlik işleydi. Bitti evi var ortalar. Çıkı oldu bitti. Yangisinden koyuyorsunlar. 155.000 yürge. 26 tane kendi senirler var. Arkada joy yolu hesabı. Uzun. Ortada bari var. Çıkı oldu. Bu nesil de ciddi yaratılırken joyları var. Kemene. Benim yürlerge koşunluk tartı koyulurken. Bana. Ha bunu aytib o'tganman, borti uzun. Bunga nisbatan buni borti uzun, ya'ni bunday sababi orqada joy yo'li hisobiga 3-15 bo'ladi uzunligi. Ha buniki 285 bo'ladi. Ya'ni 1 tonnalik, bu ham 1 tonna, bu ham 1 tonnalik. Ey, bu yo'qmi men? Narx qancha aka buni? Bu ham 11.5 mi? Bu ham 11.5. Bu 11.000. Bunga qaraganda arzonroq ha. Xala dedik, ishlaydi. Kam yo'q. Kelishamiz-a buni ham, varianti bor. Barteri bor, mashina o'zi barter qilamiz. Telefon nomeri bitta. Kraska udar bo'lib kalta yemagan. Ama polni kraska, rang ko'k bo'lgan qo'rganmiz. Ha, polni bo'lganmi kraska? Udar bo'lmasa shunday kraska qilingan, ha? O'zi ko'k bo'lgan, ha? Ek ko'k degan ekan. Mana, telefon nomeri ham shu ekan mana. 591-91-33lik, ha? Yodlab olibman o'zingiz nomeringizni. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Variantini qilib beradi ekan. Barterga xullas hammasi bor. Mashina kam chiqdi deydi. Ha, biz ham chiqmadik, to'y bor edi. Ha, chiqmadi o'sha mashina. Men ham Sergeliga ketdim-da. Na, yili 14. 2014-yil Hyundai Porter minaman deganlarga Hyundai Porter avtomobilining kapalaglisidan 285likdan orqasida joyi bor. Kosmetika bo'lganmi aka? Kosmetika bo'lgan. Shunchadan ham turibdi. Bemalol 1.5, 2 tonna, 2.5 tonnagacha yuk ta olaveradi. Metallari bor. Balon holatlari yaxshi. Motor? Sarex? Ha, 33 tali motorda. Yili necha yildi bu? 14. Ha, 14lar o'sha 33 tali bilan chiqadi. 12 dan tepasi, ha. Ha. Mana holati. Voy, u tiniqligini qaranglar. Telefonimni maqtab qo'yib, shu bitta ayib bor ekan, ovoz oldinda ketib qolyapti. Ha, buni ham turlaymiz. Mana holati. Avtomat korobka kendi seneli var, sizde pata gerek. Bakalım kızıydı. Magnetofon ortada var, orkada joy var. Tepeye plyonka tatlı koyuyor. Yazılışta çangı bulması için. Sensörler. Kullas kamyon var. Hop, narhı? Narhı 13.5 mi? 13.5 mi? Kamı var. Kamı var. Varyantı var. Barteri var. Bayt anayıp bir oramız. Bir oramız. Hamasından var ortalar. Bemalol qo'ng'iroqlaringizdan ondan tashqari Kia'dan Kia, Hyundai'dan Hyundai, bortli, tentli hamasından var. Topib beramiz. Var. Hyundai Starex'lar ham var. Var. Ulardan ham topib beramiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 633. 633. 9306. 9306 ga qo'ng'iroq qilaversizlar. Kelishtirib beraman, xudo xolasa. Mayli. 2011-chi 10mi? Ha, 2010-yil Hyundai Porter avtomobili. Hala denilisinden simke alıştı başladı. Arka balonları yenge zapaskası hazır düşmegen diye yaptıken. Sol koşturulgen zapaska düşmegen. Bana holatlar. Kimin yürgen? Kendi seneler yok. Var var var. Hala deney bile millet işledi ha bu ha doğru mu? Ya deney işledi. Ha deney işledi oran? Ha bu oldu işledi.
Qolgan jerradni orqada joy bor. Bortuzlik 285 lilnum pulni tashlab qo'yilgan. Zavodsiz qo'y. Shunaqami? Ey, metr nima bo'lgan? Yon oynagi. Bunda oltin kalti ichida qolib ketdi. Ha, iloji yo'q, ha? Sindirdik. Ishladim bu aka? Ishladi. Ishladi ekan, kesilmagan, qirqilmagan, ulanmagan, butun kelgan. Narx qancha buni? 13 so'm. 13 so'm. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? Teng bo'ldi dizelda shakli bu, ha? Hozir keldi. Dizelmi? Dizel. 13 ming kami bor edi. 8 ta rasvodda bu, o'sha uchun 8 ta rasvod ham yo'q. Ha, 8 ta rasvod kami yo'q. Nimasi yo'q? Metan qo'yish hojati yo'q, ha? Ha, endi 8 ta ani ham 9.5 mingdan qo'yasman, 11 mingdan? Xayr. Mahsulotga kerak. Ha. Bo'ladi. Prosta nima bo'lib turibdi xolos, ha? Bo'ldi, udar bo'lmagan, strajni kaltagi yo'q. Qancha puli bor sizning aka? Bozorda ko'ryapsiz, qancha puli bor sizning? Bir 7000-6000 pul boramiz ko'rsinmi? Ha, yo'q. Yo, variantga so'rayapman. Naq pulga so'ragan yo'q. Naqqa qancha sotamiz? 8, 9, 10. Baland. 10 dan ham baland. 10 tepasida. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 484. 484. 02. 02. 07. 07 ga chiqishaveradi. Strashni keltagi yo'q. Endi men arzon so'raganim metani ham bor-da aka buni. Metan plus metan qo'yadigan bo'lsa ham, bari siz shunaqa fikrlaysiz-da. Qolganlar boshqacha fikrlaydi-da. Hamma nimasi bir xil bas. Endi men aytmoqchiman, kimdir metan qo'yaman deydi, 1000 dollarga metan qo'yadi. O'zi nima to'g'ri, to'g'rimi? O'zi radnoy, motorli, motorlar. 26 talimi? 26 tali motor o'ziniki. Motorlar ham zo'r. Motori ham zo'r. Bo'ldi. Nechta yuk bosyapsiz aka bunga? Men 1 dollar 800 ga ostirib keldim. Shunday. 6 marta Toshkentga bordim, 1 marta Xorazmga bordim. Ha, 6 marta Toshkentga. Demak, chiqibdi, pervalni ko'ribdi bu, ha? Xo'p, bozorni bersang, generalni berasizmi? Generalni berasizmi? Variant qilib beralmaysizmi? Bozorda lekin variant hammasi aka. Bo'ldi aka, ho, bozorga bersin. 10. Xo'p, Hyundai Porter avtomobilining dubl kabinalisi 2010 yil 1 tonnaligi. Balolar, yaxshi. Metan yo'qmi bunda ham? Metan yo'q. Dizelda. Dizelda. Balonlar mana yangidek bo'lib turibdi. Motor uzunligi 2 metrligi bor, buni o'rtoqlar 220ligi bor, to'g'rimi aka? Chixol, o'ziniki radnoy, pollik, hamma yo'q o'ziniki ekan mana. Ichkari holati. Mana undan tashqari mana 9 ga 10 ekan. 149 ming yurgan bar bor. Chixol pollik. 26 talimi? 26 tali motorda konditsionerlar bor. Dubl kabina so'raganlar bor, xudo xolasa sotamiz sirasi, chunki bozorda uje chiqmayapti aka. Narxida hamma gap bor. 10.5 ming bor. Kelishaveramiz. Narxi 10.5 ming. Kami bor, kelishamiz. Naq pulga qanchaga beramiz aka? Shitir, shu sira saniyman deganga. Hali cho'zib, aqa cho'zib, aqa cho'zib yurmaydi ham. 10. 9 ham tepasida chiqadi. Kelishasiz. Jitcha plus minusini. Bo'lardimi? Telefon nomeringiz. 99. 99lik. 461. 461. 0958. 0958 ga qo'ng'iroq qilinglar o'rtoqlar. Yili 2009 ga 10. 9.5 ming pullaring bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, akamiz kelishtirib beradi. Hamma yo'q joyda balonlarigacha yangilab qo'yilgan, motorda umuman ish yo'q. Bo'lardimi? Generalni beramiz, ha aka. Bo'ldi, generalni ham beradi ekan mana. 2009-yil Kia Bongo so'raganlar, mana Kia Bongo avtomobili. Bitta buni xususiyati bor o'rtoqlar. Orqasida joyi bor. Bilasizlar, orqasida joyi bo'lsa 285 bo'ladi, lekin orqasida joy bo'lsa ham buni uzunligi 3.15, ya'ni bort yangichasidan qo'shilgan. Ham uzun, ham orqada joyi bor. Zapasga balon bor. Balonlari yaxshi, metani bor. Oldi balonlari ham yaxshi. Yurgani 350. 350 ming yurgan. Konditsioner bormi? Konditsioner yo'q. Sidinalar qiziydi, bakoy qiziydi, ha? Chixollar yangilangan. Motor nechtanlik aka? Star X motor qo'yilgan mana. Metanga, propanga yuraveradi bemalol. Hozir metani bor, propan qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Tentir ruxsatlari bor. Mana 9 ga 10 bu ham, ha? 350 ming yurgan mana. Tepalarda luklari bor. Sidina qiziydi. Rul regulovka bor mana. Telefonim tiniqligini qarang aka. Ya mashina tiniq ko'rinyaptimi o'zi? Mashina tiniq shekilli. Tenti bormi aka? Tenti yo'q. Shu holatda, bortli holatida. Bemalol buni ham sotib olishlaringiz mumkin. Bu ham 1 tonnalik.
Narxi? 12 yarim ming kami bor. 11 yarim atrofida chiqish beradi. 11 11 chiqib shuning atrofida chiqib beradi. Kelishasiz? Variant beramizmi? Variant beramiz. Qancha pul? Variant qilmaymiz. Barter bor. Dar nasib beramiz. Ha, barter bo'ladi. Bemalol kelishilaveradi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 147. 6549 ga qo'ng'iroq qilish kerak. Ayb yo'q, rasxod yo'q. Umuman rasxod qilmaydi, ha. Bo'ldi, xo'p. Bozorga bersang aka, sog' bo'ling. Qarang, bunga variant qilib beramizmi? Katta variant bizga bermayapti. Bo'ldi, xo'p. Bu Forland. Xo'p, 2019-yil Forland minaman deganlarga mana tayyor Forland avtomobili. Eng uzuni, bort uzunligi qancha aka? 370 ligidan hattoki Hyundai'da bort ham unchalik uzun emas. Balon holati. Oldi jicha. Shu balonlarni yangilash kerak ekan aka. Tagini noqib qo'yilgan mana. Ramalari butun. Zapaskasi bor bitta mana. Kimi 19-yil. Salon holati. Qancha yurgan ekan? 38000. 38000 yurgan. Nechta tonna oladi aka bu? 1 tonna 770. Ha, 1 tonna 770 dak metalni, ha? Bo'ldi. Narx qancha endi? Narxi? 12000. 12000 kami bor, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 121 0070. Varianti bormi? Varianti yo'q, faqat narxga. Mashina bo'lsa barter qilaveramiz, ha? Evo bo'lsa. Evo bo'lsa barter bor. Afsonati vaki. Shunaqasidan kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Mana kelishtirib beradi. Qattaga, qattaga gazellar olasiz. Bo'ldi, tuzingmi bu axir? Vaqtimi yo'q javob. Bo'ldi. Yili nechchi buni? 2007. 2007-yil gazel minaman deganlarga passajirni, ha bu? Passajirni gazel mana. Yaqinda so'rovdi haqiqatan. Mana. Hamma yo'q radnoy aka, o'ziniki ekan. Gazel 50 ham deganlaridan qo'sh balonlisi bu ham. 357 ming yurgan mana. Любой joyga javob beryapti akamiz. Bitta politsiya qo'rqadi. Agar любой joyga zapaskalari bor mana. Salon holatlari. Aka narx qancha buni? Narxi. Narxi, narxi. Narxi 5.5. 5.5 motor? Bizim plitami? Motor yaxshi, ha? Moy yemayaptimi yo yeyaptimi? Yegan yo'q. Yegan yo'q, yoqilg'isi? Gaz yoqilg'i. Gaz, ha, gaz yuribdi. Narx qancha? 5.5. 5.5 ming kami bor. Ha. Narxini qanchaga beramiz aka? 5.5 deya, 4.5 atrofida chiqsinmi? Ha. Kelishasiz qolgan. Telefon nomeringiz? 190 nechilik? 91lik. 91lik. 143 87-89. 87-89 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishtirib beradi. 4.5 ming pulingiz bo'lsa yuradi gazel. Zo'r, hamma yo'q. Gap yo'q ekan. Xo'p, mana bu yerda yana bitta gazel bor. 2003-yil bortlisidan so'raganlar bo'lsa, bortlisidan. Bort uzunidan ekan, konteynerdanman. Bortining uzunligi 420 ligidan. Qo'sh balon, balonni ko'ryapsizlar. Bayovik balonlardan qurib qo'ygan mana. Metani bor ekan mana, 3ta metan. Ha, 3tami? 3ta metan. Nechta tonnaga moslangan endi aka bu? 3 tonna. 3 tonna 4 tonna ko'taraveradi, ha? 3 tonna 4 tonna yukni ko'taraveradi mana. Kimga qiziq bo'lsa, shunaqasidan qiziqqanlar bo'lsa mana, Sergeliga qaraganda bizda ancha arzon. Xo'p, narx qancha endi? Narx 7.5 ming. 7.5 ming, kami bor. Kami bor. Variant bormi? Yo'q.
Variant yok. Fakat nakke, maşını bu sefer tek kullanabiliriz mi? Barteram kullanıyorum. Telefon numarayız? 97'lik. 503. 503. 34. 34. 57. 57. Bu eken ne mamız? Radyatör su mu eken? Evet, su. Su ha? Kaç taç var mı? Motor? 20 motor, 10 motor. En prostoy. Ne motor şu mu ahir? Zapçası. Zapçası. Kamçı. Hop, ne tane var ki bana? Suda. Rasxot yok artıkça. Artıkça rasxot yok ki bana. Şuna kasla minemenler digerler bu sana. Minişlerim mümkün poli koyuyken çiğ kolu geçek poli ki bana. Salonda hiç karlarını hem bir boşta. Kursatım otamız. Hop. Tentik ruhsat var mı indeki? Ha, tentik ruhsatı var. Ha, ruhsatı var eken tentik. Generalini veriyemiz. Uzun namdır. Genel ne mi olur orada? Genelde erken kuderli olur. Bozorcu beşmeke sağ olun. 2006 yıl Gezel minemen de gelirler. Yani Gezel bortu en belenti. Yani yük taşı da kalmıyor maslengen. Çorba mallarını taşı seyzen buladı. Yani sakra çıkıp et kalmıyor kullas. İçi yakama var orası. Koş balonlası. Hop. Çikolla uzun iki. Polik. Radnoy. Yoqilg'isini hozir ko'ramiz. Qani, balon yaxshi ekan mana. Risol qo'shtirib qo'yilgan kattasidan. Mana ichkarisi. Bu yoqda mana. Yo'q, onda bitta balon. Yangisi bor. Gaz balon ramani o'rtasida uchta yangi Volga motor ha bu? Holati yaxshi. Motor karokkada nima ta ishi yo'q. Och, och, och bering ta ko'raychi. Motor holati moy yemaydi. Rasxoti yo'q. Suvmi bu? Antifrizmi? Suv ha? Akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Narx qancha endi aka buni? Narxi 7000 kami bor. 7000 kami bor. Variyanti bormi? Yo'q, faqat narxga. Faqat narxga. Chip-chetmay qolsa kelishtiramiz, ha? Endi chipchasini kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 556. 556. 0661. 0661 ga chiqishaveradi. Bo'ldi. Kamini o'zingiz kelishib olasiz. Xo'p. Bozorga kelsangiz, sog' bo'ling.